Assalomu alaykum, qadrdonlar. Bizda tevalar kesilish jarayoni. Bizda faqat to'sinlar ko'k terak bo'ladi. Shu holatda bo'ladi. Ko'proq biz vagdildan kesamiz. Bu 4 metrli stropilamiz, 4 metrli bruslarimiz. Mana ko'k terak narsalardan chiqadi, akalar. Holatlar zo'r. Qanaqa qiychi narsalar bo'lmaydi, faqat ko'k terak. Mana. Dumalariga gap bo'lishi mumkin emas. Sog' bo'lasizlar. Kimga qanaqa narsalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kaminat taxta bozor. Mana kesilish jarayonlari, holatlari zo'r. Bugun ulgurmadi, yana ertaga kesiladi qo'yoni. Holatlar mana. To'sinlar 5 metrlik to'sinlar ular. Aloqaga chiqaverasizlar. Ko'pchilik telefon qilib, ko'k terakmi, Kaliforniyami, qanaqa terak deyishyapti. Bugun video olib chiqaryapmiz. Sortlar shunaqa ko'k terak bo'ladi. Holatlar zo'r. Ertaga Xudo xohlasa narxlarni ham chiqaramiz. Bular chopilar archilishi chiqayotgan jarayonlarni ham qo'yamiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sog' bo'lasizlar.